Müstakillik kadar kıymetini nafakat çünüş, dilden tüyüş gerek. Belki onu göz karacıkdaki asıraş lazım. Bu ise, avvalo har bir soha vakilinin muqaddas vatan, ko'p milletli o'zbek xalqiga sadoqat bilan fidokorona xizmat qilishi degani. Prezidentimizning tegishli farmonlariga muvofiq turli soha vakillari yüksak davlat mukofotlari bilan taqdirlandi. Eng ulug' ayyom munosabati bilan vazirlik va idoralarda tashkil etilgan bayram tadbirlarida ushbu mukofotlar o'z egalariga tantanali ravishda topshirildi. Vatanımız müstakilligini mustahkamlash, yangi O'zbekistonni barpo etish yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlarga qo'shgan munosib hissasi, o'zining yorqin iste'dodi, keng qamrovli ijodi, ilmiy amaliy faoliyati bilan xalqimiz ma'naviyatini yuksaltirishga qo'shgan hissasi uchun ijtimoiy-iqtisodiy, siyosiy, sog'liqni saqlash, fan, ta'lim, madaniyat va boshqa sohalarning bir guruh xodimlari mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan prezidentimiz tomonidan davlat mukofotlariga loyiq ko'rildi. Vazirlar Mahkamasida yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida bo'lib o'tgan tadbirda ana shu yuksak e'tirofga sazovor hamyurtlarimizga davlat mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. Shodiyonada mana shunday rag'batdan ruhlanganlar yurtimizda inson shani yuksak darajada qadrlanishi, mustaqilligimizni yanada mustahkamlash, vatan taraqqiyoti, sog'lom avlod tarbiyasi, yurt ravnaqi yo'lida fidoilik ko'rsatayotgan yurtdoshlarimizning mehnati hech qachon e'tibordan chetda qolmasligini alohida ta'kidladi. Vatan haqida gapirganingda, vatanni bayramlari haqida gapirganingda eng yangi ko'ylaklaringni kiy. İng acayip sözlerini topkin dediler. Bugün kimdir icadımızga berilgen yüksek mükafatını kabul kılıp alayotgandagi hayajon hiç narsaga o'xshamaydi. Keyingi yillarda adabiyotga, so'zga, icat ve icatkarga berilayotgan katta e'tibor har bir adibning, har bir shoirning yuragi orqali o'tayotgan rost. Yangi O'zbekistonning mahobatli stellasi. Adiblar xiyobonining katta darsxonasi biz shoiru yozuvchilarga barkamol avlodga berayotgan tarbiyamiz va mana shu asosda ma'rifiy tizim yaratilayotganini ifodasidir. Kitob o'qigan, kitobga mehr qo'ygan, kitob sevarlar mamlakatiga aylangan O'zbekistonni har bir ziyolisi, har bir shoiru yozuvchisi o'zgacha bir iftixor bilan kutadi bu bayramni. Mustaqilligimizning 31 yilligiga bag'ishlangan tantanali bayram tadbiri O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi markaziy apparatida ham o'tkazildi. Tadbirda Mudofa vazirligi rahbariyati va vazirlik huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolari tomonidan demokratik davlat va erkin fuqarolik jamiyati barpo etish, kuchli va yuksak tayyorgarlikka ega harbiy kadrlarni tayyorlash, qo'shinlarni isloh qilish yo'lida qilingan ulkan ishlar e'tirof etildi. Shu kuni O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan prezidentimiz farmoniga ko'ra jasorat va fidoilik ko'rsatgan bir guruh harbiy xizmatchilarga vatanimizning yuksak mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. Men mana shu harbiy tibbiyot tizimida xizmat qilayotganimdan juda ham faxrlanaman. Harbiy xizmatchilarni o'z vaqtida sifatli tibbiy xizmat ko'rsatib, bizga yuklatilgan mas'uliyatni oqlashga va'da beramiz. Yana bir guruh harbiy xizmatchilarga navbatdagi harbiy unvonlar taqdim etildi. Shuningdek, yangi ta'sis etilgan maxsus operatsiya kuchlari hamda jangovar faoliyati uchun ko'krak nishonlari o'z egalariga topshirildi. Bu bizning jangovar tayyorgarligimiz, jangovar qobiliyatimizga baho beriladigan medal bo'ldi. Bu biz uchun juda ham katta shon-sharaf, jangovar ruh baxshida aytadi. Topshiriqlarimiz vaqtida bajarib, bizga bergan ishonchini oqlaymiz. Osuda hayotimiz zamirida minglab fidoi insonlarning mashaqqati, jasorati mujassam. Ichki ishlar xodimlarining faoliyati tinchlikni asrash, jamoat tartibini saqlashda muhim ahamiyatga ega. Mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan mamlakatimizda jamoat xavfsizligi, tinchlik va barqarorlikni ta'minlash borasidagi fidokorona mehnati, xizmat burchini bajarishda martlik va jasorat ko'rsatgani uchun bir guruh soha vakillari ham martlik, do'stlik ordenlari, jasorat, sodiq xizmatlari uchun hamda shuhrat medallari bilan taqdirlandi. Ichki ishlar vazirligida tashkil etilgan tadbirda ana shu mukofotlar o'z egalariga tantanali ravishda topshirildi. Bu mukofot menga yanada kuch, g'ayrat, shijoat bag'ishlaydi. Endilikda ham olgan barcha bilimlarimni amalda qo'llab, elimga, vatanimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Haqiqatan ham elga qilgan xizmatimiz hech qachon e'tiborsiz qolmas ekan. Ishontirib aytamanki, bu mukofot bizlarni oldimizga turgan vazifalarga yanada shijoat bilan, yanada mas'uliyat bilan yondashishimizga turtki bo'ladi.
biz ichki ishlar organlari uchun chinakam ma'noda halol, fidoi, shijoatli, eng muhimi o'z sohasining yetuk mutaxassisi bo'lgan yuqori malakali kadrlar tayyorlab berishda o'zimizning bor kuchimizni baxshida etamiz. İşi mas'uliyatli va maqsadi yurt osoyishtaligini ta'minlash bo'lgan soha vakillariga ko'rsatilayotgan bunday e'tibor va e'tirof ularning o'z kasbiga sadoqatini yanada oshirish va sidqidildan faoliyat yuritishga undamoqda. Harbiy orkestrning jarangdor sadosi. Mustaqilligimizning 31 yilligi Favqulodda vaziyatlar vazirligida ana shunday bayramona shukuhda nishonlandi. An'anaga ko'ra vazirlikning bir guruh xodimlariga ko'rsatgan xizmatlari uchun davlat mukofotlari topshirilishi ayniqsa tantanali bo'ldi. Sohada o'sib kelayotgan yoshlar uchun o'z oldilariga yana bir bor yangi marralarni qo'yish imkoniyatini yaratdi. Zero el aziz inson aziz bo'lgan yurtimizda vatan ravnaqi yo'lidagi har bir xizmatning rag'bati bor. O'zbekiston Respublikasiga, xalqimga, prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Kuni kecha muhtaram prezidentimizning farmoni bilan davlat mukofoti, sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlandim. Berilgan mukofot menga mas'uliyat yuklaydi. Albatta, jasur va malakali qutqaruvchilarning har biri aslida ana shunday rag'batga, e'tirofga munosib. Mustaqilligimizning 31 yilligida Favqulodda vaziyatlar vazirligining 9 nafar ofitseriga harbiy unvonlar topshirildi. Bayram tadbiriga taklif etilgan faxriylar o'z o'rnida yosh qutqaruvchilar bilan hayotiy tajribalarini o'rtoqlashdi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasida ham mustaqilligimizning 31 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida nishonlanayotgan bayram tadbirida so'z olganlar, prokuratura organlari oldiga qo'yilayotgan mas'uliyatli vazifalar mohiyati haqida to'xtalib, ularni amalga oshirish uchun bor imkoniyatlarni ishga solish lozimligini ta'kidlashdi. Prezidentimiz farmoniga ko'ra, prokuratura organlarida ham 9 nafar xodim 2 darajali shon-sharaf ordeni, sodiq xizmatlari uchun va shuhrat medallari bilan mukofotlandi. Ushbu medal davlat mukofoti mening jamoam bilan birgalikda qilgan kamtarona mehnatimga berilgan yuksak baho deb bilaman. Har bir inson mehnati taqdirlanganda tuyg'ularga to'lib ketar ekan. Mana hozir qattiq hayajonlanyapman. Davlatimiz rahbarining yuritayotgan siyosati prokuratura organlari faoliyatini ham bevosita ulkan ijobiy o'zgarishlar yuz berishiga turtki bo'ldi. Yangi O'zbekistonda xalq prokuraturasi xalq bilan yaqindan muloqot, uning dardi va o'ylarini yaxshiroq tushunish, muammolarni ichiga chuqurroq kirib, imkoni boricha tezkorlik bilan hal qilish imkonini berdi. Shu bilan birga 2021 yil yakuni bo'yicha o'tkazilgan kasbiy tanlovlarda eng yaxshi prokuror, eng yaxshi tergovchi kabi nominatsiyalar bo'yicha g'olib deb topilgan xodimlar taqdirlandi. Davlat bojxona qo'mitasida ham O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlangan tadbirda Davlat bojxona qo'mitasi rahbariyati va shaxsiy tarkibi, bojxona faxriylari va hududiy bojxona boshqarmasi xodimlari videokonferens aloqa orqali ishtirok etishdi. Tizimda vijdonan va sadoqat namunasini ko'rsatib xizmat qilib kelayotgan xodimlar hamisha davlatimizning, prezidentimizning yuksak e'tiborida. Bayram arafasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga muvofiq 4 nafar bojxona tizimi xodimlari jasorat, sodiq xizmatlari uchun hamda shuhrat medallari bilan qadrlanganligi ham fikrimiz tasdig'idir. Tadbirda yuksak mukofotlar tantanali ravishda o'z egalariga topshirildi. Shuningdek, bir guruh bojxona xodimlari Davlat bojxona qo'mitasi raisining qo'l soati, faxriy yorlig'i va pul mukofotlari bilan taqdirlanishdi. Bundan tashqari, xizmatda yuksak natijalarga erishgan qator kinologlarga kinologiya xizmati a'lochisi ko'krak nishonlari, navbatdagi maxsus unvonlar va egallab turgan lavozimida nazarda tutilganidan bir pog'ona yuqori maxsus unvonlar taqdim qilindi. Tantanali marosimda Milli Gvardiya qo'mondoni tizimdagi barcha shaxsiy tarkibni mustaqilligimizning 31 yilligi bilan samimiy muborakbod etib 15 nafar davlat mukofotlarini o'z egalariga topshirdi. Shuningdek, Zoom platformasi orqali mazkur tadbirda joylardan ishtirok etgan soha vakillariga xizmatda yuqori natijalarga erishgan bir qator harbiy xizmatchi va xodimlarga navbatdagi polkovnik harbiy unvoni, ko'krak nishonlari, faxriy yorliq va esdalik qo'l soatlari topshirildi. Tantanali marosimda harbiy xizmatchi va xodimlar ham bu e'tibordan mamnun ekanliklarini va vatanimizga, xalqimizga, prezidentimizga sadoqat bilan xizmat qilishlarini ta'kidlashdi.